Qo'qon xonligida davlat boshqaruvi, mansablar va unvonlar. O'zbeklarning ming qabilasi urug'i boshliqlaridan biri Shohrubiy asos solgan Qo'qon xonligidagi davlat boshqaruvi tizimi o'rta asrlarda Movarounnahrda hukm surgan musulmon davlatlari boshqaruv tizimidan farq qilmas edi. Xonlikda Buxoro amirligida bo'lgani kabi Amir Temur davrida shakllangan hamda Shayboniylar davrida qisman isloq qilingan davlat boshqaruvi va tizimi mavjud bo'lgan. Xonlikda eng oliy va markaziy unvon xon unvoni bo'lib, uning hukumati cheklanmagan. Farmon berish va uning bajarilishini nazorat etish salohiyatlari xonning qo'lida bo'lgan. Xonlikning ming qabilasidan bo'lgan hokimlar turli yillarda Shahrasabz, Urgut, Mog'iyon, Urmitan viloyatlari va bekliklarida ham hukm surganlar. Olimxon davrigacha, ya'ni 1798 yilgacha ming urug'i boshliqlari 19 asrning boshlarida bi unvoni bilan hokimiyatni boshqarganlar. Olimxon 1805 yilda o'zini rasman xon deb e'lon qildi. Xon unvoni bilan hokimiyatni boshqargan Umarxon, ya'ni 1810-1822 yillar. Umarxon 1818 yilda o'zini Amir ul Muslimin deb e'lon qildi. 1822 yilda Muhammad Alixon ham xon unvoni bilan taxtga o'tirgan. Xon avlodlari Xonzoda, Amirzoda, Marzoda, Shahzoda, To'ra deb atalganlar. Xonlikdagi davlat nizomi mutlaq yakka hokimlik bo'lib, xonning o'zi cheklanmagan hokimiyatga ega bo'lsa-da, ma'lum tarixiy davrlarda uning salohiyati va hokimiyati cheklanib, saroy amaldorlari hamda qo'shin boshliqlarining xonga ta'siri kuchli bo'lgan. Bunga musulmon quli, ya'ni musulmon qulining mingboshi va otaliq bo'lgan davrini eslash mumkin. Ya'ni Xudoyorxon davrida 1844-1852 yillar yoki Ali qulining amal, ya'ni amirlashkarlik va vazirlik davrini eslash mumkin. Ya'ni Sulton Saidxon davri 1863-1865 yillar. Bu holat xonning siyosiy kuch qudrati ma'lum iqtisodiy asoslarga hamda ma'lum ijtimoiy guruhlar faoliyatiga bog'liq bo'lgan deyishga asos bo'ladi. Mamlakatda xon eng katta va yirik mulkdor bo'lib, xonlik hududidagi barcha boyliklarga, yer, suv, quruq yerlar, cho'l va anhorlarga egalik qilgan. Ulardan keladigan zakot, xiroj, tanobona va boshqa soliqlar shaklidagi daromadlar xon xazinasini muntazam ravishda to'ldirib turgan. Xon va uning qarindoshlari, saroy ahli va ma'muriyat, qo'shinlar va qo'shin boshliqlari asosan soliqlar hisobidan rag'batlantirilgan. Manbalarda ma'lum, ya'ni manbalar ma'lumotlariga ko'ra, xon saroyida mingboshi boshchilik qiladigan kengash tuzilgan bo'lib, bu kengash saroydagi davlat ahamiyatiga molik muhim ishlarni ko'rib chiqqan. Dasturxonchi, risolachi va boshqa muhim amaldorlar a'zo bo'lgan ushbu kengash davlat boshqaruvida muhim ahamiyatga ega edi. Qo'qon xonligida asosan Olimxon, Umarxon va Muhammad Alixonlar davrida, ya'ni 1798 yildan 1842 yilgacha davlat boshqaruvi va davlatchilik, ichki va tashqi siyosati ancha barqaror hamda nisbatan tinch rivojlangan. Ammo 19 asrning o'rtalariga kelib, Qo'qon xonligi inqirozga uchray boshlaydi. Tadqiqotchilar ushbu inqirozning asosiy sabablari sifatida o'troq xalq va ko'chmanchi aholi o'rtasidagi qarama-qarshiliklarni, o'zaro nizo va urushlarni, xon taxti uchun olib borilgan kurashlarni, Buxoro amiri bilan bo'lgan nizolar va dushmanliklar, saroy amaldorlarining xoinliklari kabilarni ko'rsatish mumkin. Bularning natijasida iqtisodiy hayotda taraqqiyot pasayib, ijtimoiy tarqoqlik kuchayib bordi va davlat inqirozga yuz tutdi. Qo'qon xonligida unvonlar va mansablar ular ijrochilarining vazifalari hamda martabalariga qarab harbiy, harbiy ma'muriy, saroy unvon va mansablari hamda ma'muriy vazifalari, diniy mansab va unvonlar hamda diniy qozixona amallariga bo'linar edi. Unvonlar va mansablar haqidagi ma'lumotlar quyidagi risoladan olindi. Vohidov, Xoliqova va Markaziy Osiyodagi davlat boshqaruvi tarixidan. Toshkent, yangi asr avlodi, 2006, 6-21 bo'limlar.
Xon saroyida quyidagi harbiy mansablar va unvonlar joriy etilgan. Amir ul Umaro, amirlar amiri. Xon tomonidan keng vakolatlar berilgan, ya'ni davlatdagi muhim ishlar, amaldorlarni amalga qo'yish va olish, davlatdagi ichki tartibni saqlash, saroydagi tartib-intizom kabilar kiradi. Ushbu shaxs xondan keyingi eng yuqori mansab hisoblangan. Amirlashkar. Amir ul Umarodan keyingi mansab. Qo'qon xonligida mingboshi harbiy unvonning vazifalari, darajasi amirlashkarlikka teng bo'lgan. Mingboshi ma'mur sifatida 1000 nafardan otliq askar beriladigan mulkning hokimi. Bu unvondagi shaxs harbiy yurishlar vaqtida qo'shinni boshqarib, lashkarboshi unvonini olgan. Bu unvonning egasi vazirlikka ham da'vogar bo'lgan. Bu unvon Sheraliyxon davrida, ya'ni 1842-1844 yillar yuqori darajadagi vazifaga aylanib ketgan. Botirboshi. Botir bahodirlar boshlig'i 500 kishidan ko'p lashkarga boshchilik qilgan. Viloyatlarda botirboshi harbiy va qo'shin ishlariga mas'ul edi. Botirboshi ba'zan qurilish hamda sug'orish ishlariga ham boshchilik qilgan. Qo'shbegi harbiy qo'shinning boshlig'i. Bu mansab yurish va jang vaqtlarida berilib, uning egasi mingboshi unvonini olishga da'vogarlik qilgan hamda alohida viloyatlarga ham hokim bo'lishi mumkin edi. Voli yoki voli, noyib va muavin. Tobe etilgan viloyat va tumanlarda xonning o'rinbosari. Viloyatlarda lashkar unga itoat etgan hamda u viloyatning harbiy ma'muriy ishlariga boshchilik qilgan. Qalabon yoki kutvol. Qo'qon xonligining chegaralarida joylashgan qala va istihkomlarning hokimi bo'lib, shu hududlarning harbiy ma'muriy, xiroj va boj olish ishlariga javobgar bo'lgan. Harbiy maqsadga ko'ra qalabon vazifasiga dotxohdan qushbegigacha bo'lgan shaxslar tayinlangan. Qo'rboshi. Qo'rxona aslaxona boshlig'i. Bu mansab egasi xon va mingboshiga itoat etgan. Qo'rboshi qo'rxona, miltiqxona, to'pxonalarga boshchilik qilib, xomashyo topib kelishdan tortib, tayyor mahsulot ishlab chiqarish va ularni xon qaroriga binoan tarqatib berish jarayoniga javobgar bo'lgan. Yofar. Soqchilar boshlig'i. Bu mansab egasining guruhi 100 nafar askardan iborat bo'lgan. Yofar o'z guruhining hisob-kitobi, yillik xarajatini askarlari uchun xazinadan olib bergan. Manbalarda yofarlar g'allagir, ya'ni g'alla oluvchi, javgir, bug'doy oluvchi va sarpo oluvchi sifatida ham qayd etilgan. To'pchi boshi. To'pchilar zambarakchilar guruhi boshlig'i. To'q sabo o'zlarining to'g'iga ega bo'lgan harbiy guruhning boshlig'i. Pansat boshi 500 nafar askardan iborat guruh rahbari. Yuz boshi 100 kishilik harbiy dasta boshlig'i. Panjoh boshi 50 boshi 50 nafarlik harbiy guruh boshlig'i. Dah boshi 10 kishilik harbiy guruh boshlig'i. Qorovulbegi soliq, ya'ni soqchilar va qorovullar boshlig'i. Harbiylar qatoriga askar, sarboz, nukar, sipohi, mergan, mahram, botur, to'pchi, zambarchi, qo'rchi, qorovul kabilar ham kirib, qo'shin safida nog'orachi, surnaychi, to'xchi, ya'ni bayroqdor kabilar ham xizmat qilganlar. Bu harbiy unvonlar orasida mingboshidan pansatboshigacha bo'lganlari oliy unvonlar. Qo'rboshidan qorovulboshigacha bo'lganlar o'rta unvonli mansablar. Qolganlar esa past unvonlar hisoblangan. 50 boshidan 1000 boshigacha bo'lgan harbiy lavozimdagi amaldorlar o'z xizmatlariga mulozimlar olganlar. Pansat boshidan yuqori mansabdagi harbiylarga yana mirzolar va munshiylar ham xizmat qilgan. Manbalarda harbiylarga saroydan yiliga turli hajmdagi maosh berilganligi qayd etilgan. Qo'qon xonligidagi saroy unvon va mansablari quyidagilardan iborat. Otaliq xon yoki xonzodaning murabbiysi, ularning homiylari, ular tarbiyalagan xonzoda taxtga o'tirgandan so'ng otaliqlar ham yuqori mansab va unvonlarni egallaganlar. Beklar begi. Beklarning begi bu unvon xonning vorisiga yoki ba'zi viloyatlarning hokimlariga berilgan. Bi turkiy qabilalarning boshliqlari.
Devon Bey'e, Xon Devonining boshlig'i. Qo'qon xonligi viloyatlaridan Toshkent va Dasht Qipchoq mulkida ham Devon Bey'e mansabi bo'lgan. Xazinachi, davlat xazinasining hisob-kitobiga javobgar shaxs. Xazinachilar viloyat markazlarida ham faoliyat yuritgan. Inoq, xonning xos va sirdosh mulozimi. Eshik og'asi yoki chehra og'asi. Eshik oldidagi soqchi, posbon, xon mahramlari va soqchi mulozimlarining boshlig'i. Notanish kishilarni xon huzuriga ijozsiz qo'ymaslikka javobgar bo'lgan shaxs hisoblanadi. Parvonachi, bu unvon egasi xon nomiga kelgan xat va arizalarni saroyga olib kirib, javobini olib chiqqan. Bu unvon boshqa unvon sohiblariga ham berilgan. Dotxoh, xon oldiga fuqarolarning xohish istak hamda maqsadlarini bayon etish huquqiga ega mansab, saroy unvoni. Dasturxoncha, xon dasturxoniga, umuman oshxonasiga javobgar bo'lgan shaxsdir. Saroy qorovul begisi, xon urdasining soqchilariga boshliq bo'lgan saroy amaldori. Tun qator, tun bo'yi uyg'oq bo'ladigan soqchi, xonning dam olishi va yurishlari vaqtida qo'riqchilik qilib, xonning yaqin kishilaridan tayinlanadigan amaldor hisoblanadi. Oftobachi, xonning xos mulozimlaridan bo'lib, uning yuvinishi va tahorati vaqtida xizmat qiladigan amaldor. Sharbatdor, eng oliy va faxriy unvonlardan bo'lib, xonning xos majlislari va safarlarida xizmatda bo'lgan. Hidoyatchi, xon saroyiga yuborilgan tortiq va sovg'alarni qabul qilib olib, xon nazaridan o'tkazuvchi amaldor. Shig'ovul, saroyga tashrif buyurgan elchilar va choparlarni xon huzuriga boshlab kiruvchi amaldor. Manbalarga ko'ra, bu mansabdagi amaldorlarning vazifalari keng bo'lgan. Sarkor, saroydagi xon amaldorlarining boshlig'i. Bu mansabdagi shaxs xonga tegishli shifoxonalar, korxonalar hamda qurilish ishlariga ham boshchilik qilgan. Qushbegi, ya'ni mirishkor. Ov paytida xonga hamkorlik qiladigan mansab egasi. Qushbegining ovchi itlari, lochin va burgutlari bo'lib, ov paytidagi xonning dam olish jarayonlariga ham bu shaxs javobgar bo'lgan. Salom og'asi, xon nomidan xalqqa salom beruvchi. Kitobdor, saroy kutubxonasi uchun javob beradigan amaldor. Risolachi, elchilar va ularning xat-xabarlariga javob berish uchun mas'ul bo'lgan saroy amaldori. Jamoga, xonning suhbati, qabuli hamda bazimlariga ishtirok etuvchilarga xabar berib, chaqirib keladigan saroy amaldori hisoblanadi. Jarchi, xalq yig'iladigan ommaviy joylarda xonning farmon va buyruqlarini jar solib, baland ovoz bilan e'lon qiladigan shaxs. Chopquchi, pichoq yasovchi, xon saroyidagilar uchun qurollar, ya'ni pichoq, xanjar, qilich yasab qo'rchi vazifasini ham bajargan. Shotir, xon rikobi oldida yuradigan xizmatchi, odamlarni xon kelishidan xabardor etib, ularni ta'zimga chorlab turgan. O'daychi, xon rikobi oldida yurib, uning shaniga baland ovoz bilan maqtovli so'zlar va hamd sanolar aytib boruvchi xizmatchi hisoblangan. Yuqoridagi amal va mansab egalari o'z xizmatlari evaziga yillik maosh, pul, ot, qo'y, g'alla ko'rinishida, ya'ni maoshlar olib turganlar. Bundan tashqari ularga tegishli yer mulklar ham berilgan. Butun o'rta asrlar musulmon davlatlarida bo'lgani kabi Qo'qon xonligidagi musulmon ruhoniylari ham alohida imtiyozlarga ega bo'lgan ijtimoiy tabaqa hisoblangan. Xonlikdagi davlat boshqaruvida, ta'lim-tarbiya, sud ishlarida hamda jamiyat hayotining turli sohalarida ularning fikri katta ahamiyat kasb etgan. Qo'qon xonligida quyidagi diniy va qozixona mansab, unvon hamda amallari mavjud bo'lgan. Shayx ul Islom dindorlarning eng oliy unvoni bo'lib 1818-yilda Umarxon tomonidan joriy etilgan. Hoja Kalon fiqh olimi, huquqshunosning faxriy unvoni hisoblangan. Xalifa o'rinbosar Qo'qondagi Naqshbandiya, Qalandariya, Yassaviya taraqqiyotlarining rahbarlari. Alam faqih olim hamda shariat qonun qoidalarining bilimdoni. Oxund bilimli va madrasada o'qiydigan kishi. Sudur vaqf mulklarining daromadlari hamda hisob-kitoblarga javobgar mansabdor. Uroq vaqf yerlarining xiroj va soliqlariga mas'ul shaxs. Uroq shaklidagi nishonni sallasiga taqib yurgan. Mudarris madrasada ta'lim beruvchi ustoz. Imom va imom xatib, masjid imomi hamda juma namozlarida xutba o'qib xizmat qiladigan imom. Muazzin musulmonlarni namozga chaqiruvchi, azon aytuvchi.
Qozi ul Quzzot, Qozilar qozisi, adliya vaziri, Qozi Kalon, xonlik poytaxti hamda viloyatlar markazlaridagi qozilar va qozixonalar ustida nazorat qiluvchi amaldor, Qozi asker, qo'shin qozisi, tarakachi, meros qolgan mol-mulklarni merosxo'rlarga taqsimlab beruvchi shaxs. Xonlikdagi diniy va qozilik lavozimida bo'lganlar davlat tomonidan belgilangan maosh hamda turli ihsonlar hisobidan kun ko'rganlar. Madrasa, masjid, mozorlar o'zlarining vaqf mulklariga ega bo'lib, shu mulk daromadidan o'z xizmatchilariga maosh berganlar. Vaqf mulklariga mutavvali mutasaddi boshliq edi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, xato va kamchiliklarimizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu esa bizning rivojlanishimizda, keyingi xatolarimizni to'g'irlashimizda juda ham katta yordam beradi. Biz keyingi mavzularimizda, keyingi videolarimizda ham Qo'qon xonliklari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimiz Qo'qon xonligida yer egalligi munosabatlari va soliqlar bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.